Siz yangi kuratormisiz? Ha, shunaqa. Bugun birinchi ish kunim. Tanishganimdan xursandman. Bizni sal shoshayotgandik. Bora qolaylik. Mayli. Ada, bugun o'qituvchimni xafa qilib qo'ydim. Nima deb? Eringiz qayerda ishlaydilar, bolalaringiz nechta deb so'rasam, ajrashgan ekanlar. O'g'lim o'qishlari yaxshimi? Ko'z tegmasin. Judayam aktiv ekanlar. Boya sizga bitta gap aytmoqchi edim, shoshilyapman deganingizga indamadim. Shoshib haqqa ham borardim. Birinchi o'rinda farzandimni tarbiyasi. Mana hozir 11 ga to'lgan bo'lsa, 10 yildan beri o'zim boqaman. 1 yoshida onasi tashlab ketgan. Ada? Kattalar gaplashayotgan aralashmaydi o'g'lim. Bunday o'ylab qarasam, bolaga baribir ona kerak ekan. O'zim o'qimishli, ziyoli bo'lganim uchun o'qituvchi ayol qidiryapman. Sizga o'xshagan. Ingliz tili o'qituvchisimi? Mayli, sizni ham vaqtingizni olmay, ertaga kelaman. Yur bolam. Aytgancha, menga bitta narsa aytmoqchi edingiz, gapingizni bo'lib qo'ydim. Nima edi o'sha? O'rtog'im Nargizga salom deb qo'ying. Xotinim Nargizmi? Dugonam Nargizaga. Ha. Moshina yo'ldan o'tkazib yuborsam, o'zing uyga yetib ola olasanmi? Siz kirmaysizmi? Manimcha bir hafta uyga bora olmasam kerak. Mayli, ada, kuchliroq bo'ling. Xo'p, bolam. Your reign on the top was short like leprechauns as I crush so-called willies, thugs, and rapper.